Topgan akam qachon kelarkan deb so'ramadingizmi? Akangizmi? Ular qush toblaganda uyga keladilar. Ular uchun oila ikkinchi darajada-yu. Lekin akamga havasim keladi. Sizda ayoli bor, qaraganda ko'zni quvnatadi. Afsuski, shu narsalarni qadriga yetadigan odam yo'q-da. Assalomu alaykum, adasi. Vaalaykum assalom. Ocha qolmaysanmi tez tez? Ukamni qaytdi bitta. Assalomu alaykum aka, yaxshi keldingizmi? Vaalaykum assalom. O'tirur, o'tirur ukam, mana shunday yuz qo'lim yuvib chiqay, qari. Choy poylarni to'g'irla tez tez. Yaxshi keldingizmi, adasi? Rahmat, ko'cha ham yotibdi ukam. Ha, nimasini aytasiz aka, ko'cha ham 50 bo'y yotibdi. Shunaqa qizdiryapti, man ham zo'rg'a kelib oldim. Ne bir og'iz telefon qilmading, kelyapman aka deganingda osh qilib stolni chiroyli qilib yasatib qo'ygan bo'lardi. Adasi, siz ham qizuvsiz, jigarni yuvib olgandan keyin kelaveradilar, sizdan so'rab keladimi? Ukam, hozir ozgina ishim bor edi. Nima masala bo'yicha keluvding? Yo'q, masala emas, просто tinchmisiz, qanaqasiz deb ko'rgani keluvdim-da aka. Kelib yaxshi ish qilibsan ukam. Ancha jigarchilik ham esdan chiqib qoluvdi. Unda mana bunaqa ish qilamiz, qara. Shanba kuni mani vaqtim bor. Bir kelsang, xudo xohlasa, keling bir qo'lini o'ynatib osh qilib beradi. Nima deysan onasi? Ukangizlardan osh aylansin. Qo'llarimni o'ynatib osh qilib beraman, adasi. Xafa bo'lmaysan. Shoshilib turibman. Mashinang bormi? Bor, bor, bor. Xohlasang olib borib qo'yardim. Yo'q, bo'ldi. Bemalol yetib olavering. Keyin mashinam kaliti qolib ketgan ekan, shuni olib bera olasizmi? Kalitingiz spalnida turibdi. Xohlasangiz kirib o'zingiz oling.